Ondan kiyin iqtisadlı bir iş gerek. İqtisadda İslam işçi küçü bilen sermayeni birbirine aralaştırır. İslam'ın en katta yutuğu şu. İşçi küçü bilen sermayedar adam bir hıl imtiyazge, bir hıl narsage ege boladı. İkkalası işleydi. Faydası yem şunaka, zararı yem şunaka boladı. Kapitalizmde sermayedar hiç kaçan zarar görmeydi. Pul tikkan adam, kolu da pulu bor adam zarar görmeydi. Ben deydi, 1000 dolar verdim mi? Menge farkı yok dedi. Şunu deydi, 1200 kıp verersen, faydan geçirdik ben, zarar edeyim, ben bilmiyim ben deydi. Bunu faydası geçirdik, zarar edeyim, faydan alabilirim. O riba bu. Kapitalizm en katta zulüm hesaplanır. Hadırki günde yeryüzü de, buluyetken hemen zulümlerinde tek de kapitalizm durar. Demek ki pulli az yine adam bir cahaya yığı alattı bunun arkası da. Benim pulum var, aylantıra uğraman, zarar görmeyeyim ben, fayda göre uğraman, zarar görmeyeyim. Siz işçisiz, işlep çıkarıcısız. Bazen fayda görasız, bazen zarar görasız. Zarar görseyiz hem, ben fayda göre yapma, fayda görseyiz hem, ben fayda göre yapma. Ama böyle de ahire, hemen pul menge ötüp yeterli. Bu oldu ki, bütün hemen halk karzge kiredi. Menge karz bulup yaşaydı. Karzge kiregen adam, hemen hastasını satadı ki. Devletler yerini satı yaptı. Katta katta davlatlar uruşga aylanıp ketyapti. Töntariş davlat töntarişleri buraya yaptı. Kaç arkasında? Bunu o'rgatish yaptı değil mi? Bu noto'g'ri bu. Üçüncü struktura sotsializm strukturası. Unda sarmoya hiç kim qo'lda bo'lmaydi. Davlat qo'lda bo'ladi fakat. Davlatçılık degan tushuncha bor, hamma narsani davlat qilib beradi. Bizde o'sha eski tushuncha qolib ketgan. Hozir SSRni ko'rgan ko'p odamlarda davlat qilib beradi, davlatçılık degan narsa hayalde kap ketken. Şunun için köçene asbar kılışı yem davlat kıberi de oturur biz değil mi? Arıgı yem davlat tazılap beredi. Onu yem falan kıberi. Davlat, davlat biz miyiz o zaman aslı? Biz miyiz? Hemen siz pul topsayız, ben pul topsam, pulu ortaya taşıp durup, üyümü aldığına asbar kılışım gereği ben. Fakat davlat neme kılış gereği? Kanun asası da beni himaya kılış gereği. Pul topuşumda yol açıp veriş gereği. Sotsializm ham yaxshi emas. Sotsializm anaqani ishlab chiqarishni o'ldiradi. Iqtidorlarni hammasini qobiliyatini sindiradi. Chunki ishlab chiqaramaysiz, siz yangi bir ish qilaman desangiz nima deydi? Yo'l qo'ymaydi. Sen qilishga haqqing yo'q. Choy qovchi deydi. Bu spekulyat deydi. Boshqa narsa hamma narsa deydi. Uyini tintib teri ochlaydiganlarni olib borib qamagan o'sha paytlari. Kamzul tikken, mahs tikken adamların arkasından kuvvet yürüyen. Yaşarın kara pazarında bu gen, lakin kıldırma gen. Demek ki pullu sermayeni devlet şöyle bu gen kuruyor. Kagen hem bu gen demek birerde aylık birerde bu. Siz fayda kılarsınız mı, yok mu? Sizi işinizden cemiyetke fayda var mı, yok mu? Onu kızıyor. İşleseyiz bu oldu. Ben 3-4 metre takip ettim şunu, hani anekdotu var. Kremlin'le aldı da ikitesi iş kıyatkanımış, bittesi yeri kazıp geti yaptı, ikincisi uçanı kum kedi yaptı. Bittesi gelip soru yaptı, ne bakıyor musun sizler? Sen kazı yapsan, kum yapsan dese. Biz de 3 kişimiz, arca 2 kişimiz gereği bir bunun. Arçanı üçlap duradırken şey giymeken diye. Biz kildik, işimizi kılamadık, aylığımızı aramız buldu. Bizki farkı, kazık, kumuş biz işimiz. Sosyalizm şu. Kapitalizm halgi. İslam'da iktisat düşüncesi özüge has ilahi talimat bulan ortaya koyulgen. İslam'da zarar tikken pulingiz miqdori da bo'yningizga yuklanadi. Zararı siz kelish olamaysiz, 50-50 zarar deya olmaysiz. Foydani kelisha bo'lasiz. İkkalamiz ishlayapmiz. Bir ishni ishlab chiqarish qilyapmiz, ticaret qilyapmiz, kelishib olamiz. Foyda nima? Foydani kelishaveramiz. 50-50, 60-ga 40, 90-ga 10 kelishaveramiz. Lekin zarar nima bo'ladi desa, zarar men qancha tikkan bo'lsam, o'sha miqdorda, o'sha foizda zararga kiraman. Siz mesela 50 ming chiqdingiz, men 50 ming chiqdim. 100 ming bilan ish boshladik. Zarar 50-50. Zararni kelishib o'tirmaymiz, shariat qo'yib qo'ygan uni. Siz 90 ming chiqdingiz, men 10 ming chiqdim. İş boshladik. Siz 90% zararga kirasiz, 10% men zararga kiraman. Foydani ham shunga ko'ra keyin belgilab olsak bo'laveradi. Kelishib o'zimiz. Mesela siz bir tiyin pul tikkaningiz yo'q. Men 100% men pul tikdim. Nima bo'ladi? Muzoraba bo'ladi. Siz bir tiyin pulga kuymaysiz. Muzoraba bo'ladi. Siz bir tiyin pulga kuymaysiz. Pulga men kuyaman. Siz vaqtingizga o'zingizni xizmatingiz, mehnatingizga kuyasiz. Nimaga pul tikmagansiz? Pul tikmagan odam zararga tiqilsa zulm bo'ladi. Bu ilohiy ta'limotni qarang go'zalligini.
Bu qoidani bilganingizdan keyin men sizga 1 million pul berib, bir oyda 1 million 200 ming qilib berasiz deganim bilan sizga choynakni sotyapman. Naqdga 1 million, 1 yildan keyin yoki 1 oyda keyin pulini bersangiz 1 million 200 ming deganimni farqini unda tushunasiz. Chunki bunda savdo bor. Narginda faqat foydaga o'tirish bor xolos. Tushunyapsizmi? Endi mana bir oy ichida mana u narsadan men foyda ham ko'rishim mumkin. Buni narxi oshib ketishi mumkin. To'g'rimi? Buni narxi oshib ketishi mumkin, tushib ketishi mumkin. Demak, men bunga ishqiboz bo'laman endi, chunki bu ishlab chiqarish bu. Jamiyatga foydasi bormi? Foydasi bor. Hammani ishchi kuchi bilan ta'minlaysiz. Jamiyat aktivlashadi. O'shaning uchun buni islomiy iqtisod deyiladi. Hozirgi kunda eng katta sun'iy qoralash kampaniyasi islomga nisbatan islomiy iqtisoddan qo'rqqani uchun. Kapitalizmni cho'kishligi islom iqtisodi maydonga chiqishi bilan bo'ladi. Qolgan tomonlarimiz zo'r. Oila masalasi, axloq masalasi, islom musulmonlarni o'zini tutish tarzi boshqa joydan ancha ustunmiz. Lekin iqtisodda orqada qolib ketib qoldik. Agar iqtisod o'zimizni strukturani yo'lga qo'ysak, kreditlardan bunaqangi ribo, kapitalizm manyovrlaridan qutulsak, marra bizniki. Hamma iqtisod bizni qo'lga o'tadi. Chunki bizda katta ehtimol ham bor-da, yutuqni katta ehtimollari bor. Masalan deylik. Kapitalizmda sizga 1 million bersa, 20% ustiga qo'ysa qancha bo'ladi? 1 yilda yoki 1 oyda 1 million 200 ming gina olasiz bo'ldi. 200 ming aniq. Undan balanti yo'q. To'g'rimi? Lekin siz bilan men foydaga sherik bo'lsam-chi? 1 million tikdingiz, 1 million tikdik. 10 million foyda ko'rsak, nima bo'ladi? 5 milliondan foyda olamiz. 100 million foyda ko'rsak-chi? 50 milliondan foyda olamiz. Islomda qiziqtirish bor. Aktivlashtirish bor. Iqtisoddagi eng oltin qoida pulni aktiv bo'lishligi. Pul muzladi, uxlaydi. O'shaning uchun davlatlar kapitalizmda ko'rsangiz, mabodo sanksiya qilmoqchi bo'lsa, pulni muzlatadi birinchi o'rinda. Ishlata olmaydigan qilib qo'yadi. Bu iqtisodni cho'ktiradi. Islom buni shunaqa qilib qo'ygan. Zakot. Zakot nima qilib qo'ygan? Qo'lingizda pul bor. 100 million pulingiz bor. Ushlab o'tursangiz, har yili zakot berish kerak unga. Bergan sari nima bo'ladi? Kamayib ketadi. Nima qilasiz keyin? Darrov aktivlashtirasiz. Hech yo'q o'zini o'zi qoplab tursin deysiz. Darrov o'zi ham shuni beradi. Aylantirasiz. Aylantirganingizdan keyin jamiyat hammasi aktiv pulga ega bo'ladi. Muzlagan pul qolmaydi umuman. Islom iqtisodi shunaqa. Islom banklari qanday ishlaydi? Islom banklaridan masalan musulmonlarni katta boylari pullari turadi. Shular qanday oborot qiladi? Qanday foyda oladi undan? O'sha islomni iqtisod turlari bor. O'tda bankda pul turmaydi. Masalan, siz boysiz. Ya masalan, siz boysiz. Bank aytadiki, sizda qancha pul bor? Masalan, 100 million pul bor. Bu kishi ish bilan ishi bor, bu kishining qobiliyati bor, zavodi bor, zavod qurmoqchi, biznes ideyasi bor. Bu kishiga aytadi, mana bu kishida 100 million pul bor deydi. Siz ishingizga deydi, sherik bo'lamiz. Islomiy shartnoma tuziladi. Muzoraba bo'ladimi, murobaha bo'ladimi, mushoraka nomlari bor o'zini. Foydaga sheriklik, sherikchilik asosida, muzoraba asosida shartnomani tuzadi, o'shani bank nazoratini qiladi. Bankda bitta muftiysi bo'ladi o'zini. O'sha asosda bo'ladi. Doim bankda pul turmaydi. Voylarni ro'yxati turadi. Puli bor, aytadiki, ish chiqib qolsa ayting. Masalan, hozir ham bor-ku, odamlarga kirib aytishadi. Manda deydi, pul muzlab qoldi, sizda ish bo'lsa ayting, pul tikaylik deydi. O'shani bank qiladi. Odamlar bu yerda kim bilan kelishadi bank? Bu ish biznes plan bilan kelgan odam bilan kelishadimi yo pulning egasi bilan foydaga kelishadimi Islom banki? Ikkalasini kelishtiradi. Islom banki o'rtada xizmat haqi oladi, bo'ldi. Xizmat haqi. Qanday foyda ko'radi? Ha, shunaqa. Yarlarni pulni talab qildi. Lekin ikkisini o'rtada kontrolyor etib turadi. Qiladi, o'shani nazoratini qiladi. O'rtada yozuvchisi bor, yugur-yuguri bor, hammasiga o'sha harakat qiladi. Guvohlikda turadi ikkisini qilib turgan ishi boshqasi foyda zarari. Shunaqa. Islomiy banklar bo'yicha mutaxassis bo'lgan ulamolarga suiqasd uyushtirishadi hozirgacha. Bu banklar o'rtaga chiqsa, arqalar bankisini-da protsentini.
Bu anı 2008'de bütün dünya iktisadi inkıraz buldu. Birer tane İslami bank inkırazdan zarar görgeni yok. Birer tane. Çünkü ola riba üstüge kurulmagan da hani sugurta var ki. Oların üstüge kurulmagan İslam bankları. İnkıraz sugurta arkasından buldu ne? Bir yılı Rusya'ya mı, Arabistan, pul verip tıkıyor. Pul verirse faiz gerekmiyor zaten desen. Bir de Arabistan'da ben de Müslüman devlette faiz almıyordu bu. Rusya'yla onun aklına sıkıdır ölmeyen dedi. Ne için faizsiz sizler bize pul verip yatırırsınlar derdi. Şu kurana git gelme dedi. Yardım da pul verip gelmiyor da. Faydalanmak ne? Korkunca da. Bizim katersen bunu desen ya, aklına sıkıdır ölmeyen. O nasıl yani? Ama şu muzarabada mesela yine fayda klasiki mesela bir tamam pul geldi, ikinci tamam iş bulduğuna, iş nedir, doğru mu? Şimdi mesela her ne de tovar giyende mesela satılardı, başlıklardı, bir fayda mesela gelişirken aldı mesela 50 geldi, 60'a 40, şimdi bölmek, doğru mu? Uzun iş bulan, iş bulan da son, öyle giyen kulağı olmadan yok al kıladı uzun yıldızı. Onun için hiç bilmiyorum. Şu duralım. Yok. Yani mesela ben pul dedikten bir an iş ederdi, doğru mu? Bu adam mesela ben bir yıldan ki özümüz yok alıp kaldı yani. Kulağım yok alıp kaldı. Ben kulağım öyle diye. Başka mesele yendi bu. Kaçıp biter dedin. Hadi muz araba hakkında soru verirsin tam ki. Okey, başka da anlar soru verirsin. Yok, muz araba bu anda. Bu muz araba alakası yok. Aferizm bu. Hoca aferizm. Yok ki, bir pul uçup kalkan adam. Başka mesele. Bu başka mesele dedi. Başlangıcı şimdi başlanadı. Ya muz araba şeriatta caiz. Yolgan şeriatta nacaiz. Hıyanat nacaiz. Eğer şeriatke kure, iktisatke amel kılınsa, yeryüzüde kembeğal adam kalışı mümkünmez. Yeryüzüdeki boyluğunu taksimatı, adalet bulan taksim kılınsa, yeryüzüde kembeğal kalışı mümkünmez. Milyarderlerin ruhatı var. 80 milyarderli pulunu alıp çıkıp bütün dünyaya sarpılırsa, hemimizge, o tuğluyen bala çakamızgece. Hemen zekatka kadar bu kalemiz. 80 adam kolda tuttu şu kul. Neman esası da kapitalizm esası da. Uyalgan, hıyanet, yakın adamın okulatı gidiş, bu işi İslam'ı asıl maksadından uzaklaşkan adamların işi. Oğru ne mi ki oğurluk kıladı, bilesin mi? Kaderge imanı bu megan üçün. Rızk Allah'tan degenlerse ki imanı yok oğrunun. Ben olamam de böyleydi. Rızk Allah'tan. Demek ki itikatta, imanda, yetide farzdan bittesi kaderinin yakşılığı, yamanlığı Allah'tan deyip iman keltirişimiz gerek. Farz da bu. Çünkü uşa haramge şüphe olmasılık için. Bravo hakkını uğurlamasılık için. Uğru uğurlayarken de imanı yok da kaderge. Hadır şunu ovalışım gerek, miniki özleştirişim gerek. Sanki nasip kısa bu da bu. Köpünce nasip kumaydı. Apandı bir joydan eşek o'g'irlab kelayotgan ekan. Yo'lda shunday bir joyga kirib chiqibdi. Chiqsa eşekni o'g'irlab ketdi, unikini ham. Yo'lda so'ragan ekan, apandi eşekni oluvdingiz bozordan. Sotib oldingiz, men sotib oldim. Qancha ketdi desa, o'zining narxiga degan ekan. Qani o'zining narxiga sotadi, iloji yo'q. Shu o'zingiz ham hayotingizda yaxshilab o'zingizga e'tibor bering, kimdandir o'zingiz ko'ningizni nohaqdan nimadir olib qo'ygan bo'lsangiz, kimdir sizdan nohaqdan olib ketadi. Shunaqa bo'lgan. Yaxshi, faqat uni tahlil qilish kerak. Nimaga meni bunaqa qilib ketishdi deydi ko'pchilik. O'zimizda ham bo'ladi-da. O'zimizda ham xato bor. O'zini shunday bo'lib qolganiga shukr qilishi kerak bu. Balki u o'sha kafaratdir. Bir ayb ketadimi shunda? Bir ayb uchun bo'lib turdi deydi. Balki. Bo'ynidagi ayb ketadimi shu yerdan ketib qolganini? Balki, endi uni bilmaymiz, u yoqda hisob kitobda ko'ramiz-da. Yo'q, endi ilmiy tarafda sizdan davolada so'rayapmiz. Ketsa kerak, Alloh taolo shuni joyiga qo'yib qo'yadi. Bu yerda ko'p bo'lgan bo'lish kerak-da, shuni so'rab turibdi. Yo, ba'zi narsalar bor, qadarga javobgarlik bor, qadarga javobgarlik emas, javob bermaslik bor-da. O'g'irlik qilgan odam ham o'g'irligiga javobgar bo'ladi. Ham o'sha Alloh bergan rizqini yeydi. O'shaning hazrati Ali radhiyallohu anhu'ni hodisalari bor. Otlarini bir kishiga berib ushlab turdi, masjidga kirib namoz o'qib chiqsalar, otni yuganini o'g'irlab ketgan bo'ladi. Keyin uni qambar degan xizmatkorlari bo'lgan. O'shanga 2 tanga pulni berib, bor bozordan yugan olib kel deydilar.
Varıp şu yüganını uzun satıp alıp geldim. Uşanda etkenler de şu rızkıydı şunu. Şu iki tane çünkü bir bakçıydım. Rızkı. Şunu haram kovaldı. Cevapkar buldu indi. Rızkını kütse alardı şunu. Halal bulan alardı. Razı bulup. Kim başka adamını ayıbdar bu kalışlığını haklamayan sahabeler. Bir rivayet var. Hazreti Umar'ı sellelerini bir kişi oğullab kaçadı. Orkasından yukarıp tohta kabul kıldım de koy. Senge şu salle deyip yukarı geldiler de orkasından. Oğurlap kesse cevap ver burada kıyamette cevap verirdi. Özü verse rızk o. Yani çünkü iman gereği burada. Kaderge bugün iman birinci onda turuş gereği. Şunun için hani felsefede gel var. Pul hemen her sene kıladı. Ne yani adam? Pul üçün hemen her sene kıladı. O hafli adamı. Kader Allah'ın imanı Allah etken nerse buladı degen adam Allah'ın razılığına yürüdü. Uşana kadar. Hemen her sene kıvar mıydı? Uşa tamam ki kardeş gereği. Kolumuzda işi olan işçilerde zakat verse durursun mu durursan nasıl? Buladı. Fakat onu aylığını hesabdan vermeyiz. Aylığını Allah'a da aladı. Evet, zakat Allah'a da verse buladı. Kolizde işlegenge birse bola uğradı. Lekin sizde karamağınızda turgen, siz onu bakışke mecbur bugen adamla ge beri bu miydi? Mesela er, hatını ge beri almaydı. Ata, oğlu ge beri almaydı. Oğul, atası ge anası ge beri almaydı. Çünkü onlar da şunda kam karış gereydi. Bir de kayın ana kirmiydi yok. O taraf. Yok, kirmiydi. Ayalın tarafı. Yok. Lekin ayal erige zakat verse bola. Çünkü ayal erini bakışke mecbur olmazdı. Ayol boy bo'lishi mumkin. Qo'lda puli bo'lishi mumkin. Bizda ko'pchilik tasavvur qilmaydi. Aslida ayolning o'zining mulki bor, bo'lish kerak. Mana nikohda alohida ta'kidlanadi, mahrni belgilanadi. Mahrni oladi, u pulni ishlatishga haq majbur emas qiz. Pulni oladi, bosib qo'yadi, bo'ldi. Yoki tijoratga aylantirib qo'yadi. Xotini bersa bo'larmi, erini deydi, qat aytadi. Ha, o'sha beradi. Bemal olaverasiz. Hamma pullarni qadrini ber. Xiyla bo'lmasligini aytganlar payg'ambar alayhissalom. Zakot beradigan paytda jamni taqsimlamanglar, taqsimni jamlamanglar deganlar. Mana shu xiylani oldini olish. Masalan deylik, sizni 40'ta koyunuz var. 40'ta koyunuz var. Zakat beradigan kün yakınlaşkende 20 tasını oğluyizge berip koyduyiz. Ne bu arada? 20 tasızdaki, 20 ta oğluyizdaki. Zakat vermeydi iki kereseye. İki kereseye koşsa ne bu arada? 40 bana zakat beradı. Lekin sizi özüyizde 30'ta koyunuz var. Oğluyizde 10'ta koyu var. Zakat beradigan kün iki keresini koşmayız. Oğluyiz özü alakada hesaplaydı, siz özü alakada hesaplayız. O İslami iqtisod ilohi ta'limotda odam o'ylashi mumkin, tasavvur qilishi mumkin, hamma aylanib o'tadigan eshigini yopgan. Islomda aylanib qochib ketadigan eshigi yo'q. Boshqa strukturani hammasini aylanib o'tishi mumkin. Hammasini. Hozir banklarni buzib kirib pulni o'g'irlab ketishyapti. Bittasi zonada o'tirib jurnalist anaqa qilyapti, intervyu. Nima qilgansiz desa, shu banklarni aylanib 29 million dollar banklardan shot yechib olganman desa, jurnalist kompyuter bilasizmi deydi. Yo, aytmadi, yo, bilmayman demadi ham. Qizi kompyuterni o'g'irlagan hammasida. Nima bo'ladi? Normal misol uchun abonatingizdan misol uchun 100 ming dollar bo'ladi. 100 ming dollardan beriladimi yoki foydadan beriladimi? Hamma puldan beriladi. Mesela 80 bin dolar yapacak gel de kirli satışı 100 bin bozuldu mesela. 100 binden beri. 100 binden beri. 20'den vermeydi. 80 binden beri. Mesela her yılı bir mertte en kemede. O adette her ayda, her 3 ayda, her kvartalda pulu hesaplaydı adam. Kanca pulum var dedi. İslam'da kemede bir yılda bir mertte hesaplaşıyız gerek. Bir yılda bir mertte. O'tgan yili qancha puliz bor edi? Shuncha. Zakot berdingiz, bo'ldi. Aylandi, ketdi, o'rtada 1 million bo'ldi, orada 500 mingga tushdi, orada 700 ming bo'ldi, keyin zakot beradigan yil aylanib kelganda 100 ming bo'lib qoldi. Nima qilasiz? 100 mingdan zakot berasiz. O'rtadagi o'sib tushish e'tiborga olinmaydi. Shu
Kolizge, kolizdeki pulla kısapla varış için gerek bu. Zakat, birinci anakalardan. İkincisi, o pul aileniş gerek cemiyetke. Mesela Peygamber aleyhisselamın hadisleri var. Üçte nasıl ki kasem içemen de gelirler. Bittesi, zakat bilen pul kemeymeydi de gelirler. Bunun kasem içi beyt gelirler. O zaadatta kemeyedi yok. Doğru mu? Ne mi? Yo, o iktisadi arifmetikası yan var bunu. İktisatta bana şu kapitalizmden, sosyalizmden üstünlüğünü korsatadı İslam. Kanaka kemeymeydi dese, İslam bütün başlı iktisadi strukturanı bitti şahs deyip görüldü. Hemmeni. Fakat bitti adamdan ibaret mez İslam. Bu kişiye ben hesaplanamam. Bu kişiye. Aleykümselam. Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala ayette وَلَا تَأْكُلُوا أَمْوَالَكُمْ بَيْنَكُمْ بِالْبَاطِلِ degen. Malinglerini, özilerini malinglerini, arayınlarını batıl yol bile yemeyinler degen. Bu kişinin malini yiyen benim malim deyipti. Benim malim de bu kişinin malı deyipti. Onu yemeyinler deyipti. Zakat deyem şu. Mesela ben de 40. Zakat ki 1000 birişim kere. Doğru mu? Aldım bu kişiye verdim. Bu kişi de 39 idi. Ne mi oldu? Kırık oldu. Bitti boy, iki de boy geylendi. Şimdi bu kişi verirdi bu kişiye. Bu kişiye birse, bu kişiye 39 idi, kırık oldu. Üçte boy oldu. Zakatta pul kemeymeydi bana şu. Cemiyette berber boy kıladı kim midir? Hiç yok bu kişinin ihtiyacı kondurladı. Kiyin sizi ki, meşnaka kılıp her yerde zakat kere uğradı, bire uğrasız, kere uğradı, bire. Boylar kembağalı gibi verirdi. Ahri kembağalı kıdırı biraz. Hadisler var. Kambag'al qidirib borib zakot beraman desiz, uni ham qo'lda zakot qo'lda pul turgan bo'ladi. Men ham pulim bo'ladigan odam yo'q deydi. Bo'lgan bu. Bu utopiya gap emas. Umar ibn Abdulaziz degan xalifa bo'lgan, shuni davrida iqtisodiy masalada juda katta to'kinchilik bo'lib ketgan. Odamlarni bozorlarga alohida qo'yib qo'yib jarchilandi. Ularga buyurgan, jar chaqiradi. Kimni uyi yo'q, kesin. Xalifaning nomidan uy qilib beramiz. Baytul moldan. Kimni uylana olmayapti, kesin, uylantiramiz. Kim o'qimoqchi puli yo'q, kesin. Zakot beramiz va oladigan odam bo'lmagan. Zakot oladigan odamlarga eshigini tagida xumlarda tillalardan soqib qo'yishgan. Kerak odam olsin, kerak emas odam zakot berib ketsin shu yerga deb. To'lib ketganligidan shaharning ichida, davlatning ichida zakot beradigan odam qolmagan. Endi hadiste Peygamber aleyhisselam Muaz ibn Cebel'e aitkenler, Yemen'e ketiyetken de zakat meselesi de boylardan alıp kembegallerine bir esen de gelirler. Bu ne de gene? O şu şehri özü de kosun de gene zakat. Taşkarı şehri çıkarıp o miydi? Hala aittim mi? İslami talimat, ilahi talimat. Aileni ötü bu miydi? Bazılar ne deydi? İslam deydi, Araplar baskınçiliği, bası vagen, burta asayan deydi. Bosib olgan bo'lsa bizning mulkimizni karvonlarga olib olib ketish kerak edi. Bosqinchilik shunaqa bo'ladi. Rossiya bizni bosib olgan, Nikolay bizni bosib olgan. Rus ateistlari bizni bosib olgan. Bosgandan keyin birinchi qilgan ishi nima? Temir yo'l qurgan. Tillalarimiz bo'lsin, kollarimiz hamma narsani tashigan, paxtalarimiz tashigan. Partiya oltinlari degan kitob bor. Har doim shuni eslataman. Buninning kitobi. Bunichmi shunaqa degan odamning kitobi. O'shanda yozgan. Qanaqa qilib O'rta Osiyodan pul tashilgan? Bosqinchilik unaqa bo'ladi. Islomda bosqinchilik yo'q. Kelganda fath bor. Fath degani ko'zni ochib qo'yish. Sen insonsan. Mana bu diktatorga bo'ysunishga majbur emassan. Seni mulking o'zingning mulking. Palonchi senga pul berib ustiga riba olishga haqqi yo'q. Palonchiga majbur bo'ysunishga haqqi majbur emassan sen. Sen ham xur tug'ilgansan. Deb ko'zingizni ochib qo'yadi. Keyin zakotni boydan olib, shuni kambag'allar o'ziga beriladi. Eng afzali eng yaqiniga bersa, akasiga bersa, ukasiga bersa, qaramog'ida emas, qarindoshi. Keyin qo'ni-qo'shnidan boshlaydi. Keyin amma-xolalardan boshlaydi. Yaqinlardan boshlab butun boshli shaharni boy qilinadi. Tashqariga olib chiqib ketib bo'lmaydi. Qoidani qarang. Chunki Rasulullohning har bitta gaplari ilohiyda. Boylaridan olib kambag'allariga emas, o'sha shaharni kambag'allariga berasan deganlar. Keyin Umar ibn Abdulaziz davrida pul ko'payib ketgan, shaharda oladigan odam qolmagan, keyin ulamolarni chaqirgan xalifa.
pul ko'payib ketyapti, kambag'al yo'q bizda, nima qilamiz deganda, keyin fatvo chiqarishgan. Xos fatvo zaruriy vaziyatlarda bu pullarni Afrikadagi musulmonlarni rivojlantirish uchun sarflaymiz deyishgan. Keyin pulni tashqariga boshqa shaharga sarflashgan. Iroq boy bo'lib ketib, Shom, Damashq boy bo'lib ketib, Afrikaga musulmonlarni rivojlantirishga sarflangan keyin. İslam iqtisodi bu. Onlayn mesela zakat nisabı çıkardı mesela. 1000 dolar nisabı çıktı. Şunu bir yılda hesapladı. 1000 dolar çıktı. Zakat 5 mi gerek dedi daha. Birden de 5 gerek mi? Ya ki şunu her ayda mesela bölüp bölüp bir iş imkaniyeti var mı? O ihtiyarı. Lekin tezroq bergani afzal. Çünkü kambag'al bo'lib qolish ihtimoli bor. Umr yetmay qolish ihtimoli bor. Va zarurat joylariga o zarurat tezda kerak bo'ladi. Ulamolar ortasında bitti adam gibi birgen afzal mı, taksimler birgen afzal mı degan masalada biraz bahs var. Lekin umumiy xulosa şu ki, cemiyetke qaysinisi foydaliroq. Uşanı közge alıp, nazarga alıp, uşanı kılıç gereği. Mesela bitti adam gibi 10 bin dolar zakat verseyiz, o bitti maşini avaladı. Doğru mu? Onu bitti işi amalga aşadı, bitedi ve şu arkalı rıstapadı, bütün başlığı aileni tartadı. Endi 10 ming dollar 20 kishiga 500 dollardan bo'lib bersangiz, u hech narsa qila olmaydi 20 ta odam. Bitta ishga yaramaydi ular. Hatto o'shunaqa o'rinlarda foydaliroq ishga jalb qilish kerak. Keyin zakotni yana bitta anafasi islomni 5 ta ruknidan bittasi hisoblanadi, to'g'rimi? Davlat buni nazorat qilgan ilgari. Zakotchi bo'lgan, zakot idoralari bo'lgan, boylarni ro'yxatga olingan, kambag'allar ro'yxatga olingan. Talabalar ro'yxatga olingan, bo'ydoqlar ro'yxatga olingan, hammasi ro'yxatda turgan. Hozir bizda kam ta'minlanganlar ro'yxatda turadi-yu, u paytda hamma ro'yxatda turgan. O'sha ro'yxat bilan talaba yetishtirgan. Masalan, men deylik tibbiyotga qobiliyatim bor, o'qishim kerak, to'g'rimi? Men o'qishim kerakmi, kontrakt to'lashim kerakmi? Bu ham bitta tashvish-ku. Ota-onam kontrakt to'la olmayapti, nima qilishim kerak? Kunduzi o'qishim kerak, kechqurun men xabarga borib, gastinistada yoki restoranda nima qilishim kerak, ofitsiant bo'lishim kerak. Uni pulini topaman, borib kunduzi uxlayman. Anaqada institutda. Dars kallaga kirmaydi. Ha, bu askiya qilib yozishyapti. Ehtiyot bo'linglar, kasal bo'lmanglar, bu yil tibbiyotda anaqada yangi kadrlar bitiryapti, deyapti. Hech narsa o'qimagan, o'sha kontraktga o'qigan, super kontraktdagini bitiryapti ekan bu yil. İhtiyat bulur aslı şimdi. Bizi yaptı. İşte bir sürü bir yap koyarsınız da olur. Oğulların hatta bu söylense şu an yamanda bu kadar. Onun yanında yaptığınız adam ya. Onun yanında vaziyette karar edin. Demek ki ben eğer tibbiyatken mutahassıs bulabildiğim olsam, devlet beni 5 yıl okuyamam mı? 5 yıllık kontraktım, kitaplarım, bordi geldi, yemek, içmek, kiyma, joy bilan ta'minlash, hemen okutucularım, hemen pulunu ta'minlaydi. Endi bundan mutaxassis chiqadi. Qarangda davlatga, jamiyatga uni moddiy tomonini ta'minlaysan zakot orqali deydi boylarga. Ana u mutaxassisga aytadiki, inson Allohdan qo'rq deyiladi. Sen endi kallangni boshqa yerga aylantirmaganda tibbiyotni o'qi. Chunki butun jamiyat yurak operatsiyasi uchun senga muhtoj deydi. U ham Allohdan qo'rqib o'qiydi keyin. U Ibn Sinolar, u Imom Buxoriylar, u Xorazmiylar bekorga chiqmagan. İslam iqtisodi to'g'ri yo'lga qo'yilgandan keyin chiqqan. Bizda zakotni juda ham sodda tushunib qolinganda. 40 mingdan 1000 so'm berdim, bo'ldi zakot. Yo'q. Zakot orqali siz butun jamiyatni aktivlashtirasiz. Jamiyat, jamiyat. Eng aktiv, ya'ni yoshidan boshlab eng kattasigacha, boydan boshlab kambag'algacha, podshohdan boshlab eng oddiy ishchigacha aktiv bo'ladi. Uyga zakot beriladimi desa, uyga agar tijoriy maqsad bilan qurilgan, sotmoqchi bo'lgan obrotdagi bo'lsa beriladi. Lekin olib qo'ydingiz, qora kunga dedingiz, o'g'lingizga dedingiz, hech kim yashamayapti lekin. Zakot beradimi desa, yo'q, undan zakot bermaysiz. Lekin siz o'zingiz zakot olamaysiz. Nisobni ikki xil turi bor-da, bittasi muzlagan pul bor, u muzlagan pul, aktiv emas. Bittasi aylanib turgan pul. Aylanib turgan puldan nisob miqdori yetgan bo'lsa zakot berasiz. Aylanmaydigan puldan nisobga yetgan bo'lsa zakot bermaysiz.
Fakat zakat ala almayısız. Boy hesaplanasız, lekin zakat vermeyiz. Aylanmay turgan bo'lsa zakat, misobiyasi ham zakat chiqarmaydi undan. Aylanma deganim ko'chmas mulk, shunga o'xshagan narsalar. Lekin pulingiz bor, tillangiz bor, ular aylanmasa ham o'zi aylanayotgan pul hisoblanadi. Undan zakat beriladi. Ularni o'sish qobiliyati bor. O'sish qobiliyati bor pul tursa zakat beriladi. Uyi berib qo'yamaysizki. Buni tillani nisobi bor o'zi. Sağlıdan mesela bu zakat şu bir adam var tuyak palyatır kiladıgın pul var aboratı tut çay zakatını karzal bir şey bulur mu bir şey gerek yani karzal bir şey bulada o şey hesap kitap kıyam payeti izde hemen atçot kurtarladı kimden kança kelishim umidi bo'lgan pullarni hammasidan zakot beriladi. Qaysi pulga zakot berilmaydi? Kelishiga umid yo'q. Bir odam pulni olgan, singan, bir tiyin puli yo'q, siz aytgan singan yo'qolib qolgan. Uni hisoblamasangiz ham bo'laveradi. Masalan, molga pul chiqarganmiz. Molga kirib ketdi oborot pulini, zakot berish kerak, shuni qarzdan olib, qarzdan bera olsa bo'ladi. Zakot berish muddati kelgan paytida qarz olib bo'lsa ham beriladi. Pulim yok, kaçak kolge pul tüsü beremen değil miydi? Müddet geldi mi? Hiç yok, uşa alışıyız mümkün bugün adamge bağırıp durup zakatı miktarını alıp bu seberesi. Yok ki karz alıp bu seberesi, zakatı bir var esin. Roza Payet'te belirledi. Zile köpince ben, başka bir adam şimdi olsa gerekten. Şu Roza Payet'te verse sabah bir kette falan da bakalım. Oza aslı ona kamaz. Roza'da, Roza Ramazan'ın kadrı balant. Ramazonda qilingan ibodat boshqa kundagi ibodatdan ustun turadi, lekin zakotda farz bo'lgan zakoti berish kerak. Ramazonni kutish farzni kechiktirish hisoblanadi. Masalan, deylik Ramazondan oldin Muharram oyida boy bo'ldingiz. Endi Ramazonda beraman desiz, o'rtada necha oy farzni kechiktirish kerak bo'lib qoladi. Keyin deylik, xudo ko'rsatmasin, bankrotga uchrab qoldi deylik. Pul yo'q bo'lib ketdi. Zimmasida nima bo'lib qoladi? Qarz bo'lib qoladi. O'shaning uchun bu keyin yana bitta anaqasi faqat kambag'allar Ramazonda muhtoj bo'lmaydi pulga. Aborotdagi pul Ramazondan boshqa oyda ham kambag'allarga kerak. O'shaning uchun qodir bo'lgan zakoti berish kerak. O'zingiz aytdingizki, masalan bir 100 ming dollaring bo'lsa, shuni 2,5 ming bersak, to'g'rimi? Shuni ziyodroq qilib bersam bo'ladimi? Bo'ladi. U ham ziyodroq. Yo'q, 2,5 ming bu belgilangan miqdor. Buni bermasangiz gunohkor bo'lasiz. Lekin shuni o'ziga kifoyalanma deydi. Ba'zilar 5% qilib qo'ygan, 2,5 emas. Ba'zilar 10% qilib qo'ygan. Ba'zilar 3% qilib qo'ygan. Bu ham bo'laveradi. Undan tashqari masalan, hozirsiz qodir emassiz. Qo'lingizga pul tushdi-yu, lekin 1 yil aylanmadi. Siz kelajakdagi 1 yil, 2 yilligini ham berib qo'ysangiz bo'ladi zakotini. Qo'lingizga pul tushgan paytda o'sha miqdori ayirib tashab, ko'p bo'lsa ko'p, kam bo'lsa sizning foydangizga kelajakka ham bersa bo'ladi. Chunki bir yili qiyinchilik bo'lgan paytida payg'ambar alayhisalom Abbos radhiyallohu anhuga aytganlar amakilariga. Siz oldindan bering deganlar, 2 yilligimi shunaqa zakotini olganlar. Mol bilan zakot chiqarsa bo'ladimi masalan, sotib olgan molingizdan masalan, uni olgan pulingizdan berasizmi hisoblab, yo sotib olgan pulingizdan berasizmi? Hozirgi kunda bozor narxidan bergan afzal. Bu to'g'risida ulamolar o'rtasida ixtilof bor. Ba'zisi uni asl narxi sibistoymisi deydi, kelib tushgani deydi. Ba'zisi yo'q, sotyapsiz-ku deydi. O'rtasida anaqa bor. Siz vaziyatga qarab ko'proq berish tarafini olaverish kerak. Sotayotgan narxingizda bersangiz afzal. Chunki qancha ko'p berilsa, o'sha berganingiz sizniki. Sizning hisobingizga qoladi. Keyin molni o'zidan bersa bo'ladimi, qiymatini bersa ham bo'ladimi degan savol. Bizda hanafiylarda qiymatini bersa bo'ladi. Masalan, ba'zi odam tikuvchilik bilan shug'ullanadi, kastimshim. Hammaga kastimshim bersa, rasman to'g'ri kelmaydi, misol uchun. U oladi, uni sota olmaydi. Ko'chaga sotsa ham nima bo'ladi? O'zini ishi bo'lmaganligi uchun arzon sotib yuboradi. O'shaning uchun o'sha kastimlarni narxini bergan yaxshi qiymatini. Boshqa mazhablar Shofiylarda Shofiy mazhabida qiymatini berish mumkin emas deydi. O'zidan berish kerak.
Buğday mı buğdaydan bir iş gerek, arpa mı arpadan bir iş gerek değildi. Ve bizde, bizde maska paytaydı, yok kıymetini bir sıbırı olur. Yandı mı savol var? İslami suğurta. Degen, yap yok ona kadar, leken At-ta'minu ta'avuni degen narsa var. Yani özara yordam sug'urtasi. Qana bo'ladi u? Bismillah. Hozir shu yerda 20 ta odam o'tirgan bo'lsak, yoki 30 ta odam har bir oyda yoki har 2 oyda yoki har haftada yig'ilib turamiz, gapga o'xshagan. Ha? Shunda aytsakki, biz o'zaro o'zimizni ichida imkoniyati bor odam har hafta 100 dollardan tashlaydik o'rtaga. 30 kishi bo'lsa qancha bo'ladi? 3000 bo'ladi. Oramızda imkoniyati yo'qlar bor, misol uchun 5 tadir, 10 tadir 2000 bo'ldi. 2000 yig'ib qo'ydik. Endi bu majburiy emas. Majburiy emas, ixtiyoriy bo'ladi. At-ta'minu ta'avuni deydi buni. O'zaro yordam sug'urtasi. Sug'urtada bu yani. Qo'lingizga pul yig'ildi. 10000 qo'l pul bo'ldi. Oramızda kimdir o'g'lini uylantirmoqchi? Kimdir uy qurmoqchi? Kimdir yangi uy olmoqchi? Qiynalib turibdi, arendada turibdi. Shunda hammamizdan yig'ilgan pulni o'sha bolaga berib yuboramiz. Bu bo'ladi. Majburiy emas-da. Mana shu joiz. Sug'urtani nariga turlari joiz emas. Majburiy qilib odamlardan yig'iladi, to'yona qilinadi. Go'shtga chaqib qo'yiladi. Birinchi bergan odam 100 dollar bergan bo'lsa, eng oxiridagi odam go'shti narxidan o'zgarib ketadi. Yo qimmat, yo kam bo'ladi. Bu joiz emas bu. Joiz emas, chunki ribo xavfi bor, to'g'ri tenglik yo'q, keyin majburiy qilib qo'yilgan. To'yonalar shuning uchun majburiy bo'lmaslik kerak, ko'ngildan chiqarib bo'lish kerak. Bersa bersin, kutmasin. Kutadigan bo'lsa bermasin. Ko'pchilik yozib qo'yadilar. Yozib qo'yadi. Bechara ba'zisini farzandi yo'q. U to'lqimaydi umuman. U bergan, u ana 5 ta o'g'li bor. U har safar beradi, unga to'lqimaydi bo'ldi. Mana bir o'g'lim bor. U teng bo'lmaydi, ko'nglida qolib ketib qoladi. Keyin mashinchilar, mashinalarga lavoqi. Mashinalardan 3 yil beradi 100 million. Shu 100 milyona bak, şuna zakatını mesela şu belgeyi de verem ya, şu 50 liraya mesela 33 milyona ne kadar olmasa şuna çıkartmayalım, kanakalı olmaz. Her yıllığını vergeni yaksın, çünkü onun vakti tolma günçü o pulge egemez de o. Vakti tol günçü o pulge egemez o. Vakti tol günde ege boladı. Şimdi sermayesini hesaplasa boladı lakin. Üstündeki faydasını mez. Allah Allah. Mesela 90 milyonudu sermayesi, 10 milyon. Foydasiydi. O'sha 90 million uni sarmoyasi edi. Uni hisoblasa bo'ladi zakotiga. Tepadagi 10 millionini olgandan keyin beradi. Kredit olib farzandlarni o'qitadi-ku. U odamlarga zakot bersa bo'ladi. Zakot berish masalasi kambag'alga berilaveradi. Farzandlarni kredit olib o'qitadi. Yo, uni qilayotgan ba'zi xato narsalari sababli zakotdan uni mahrum qo'yish to'g'ri emas. Endi kredit olib o'qitish degani bu boshqacharoq sal. U boshqacha kredit u. Nomi kredit u. Lekin uni foizi deyarli yo'q. Ba'zan kechib ham boradi. Ta'limga. Davlatning yordami hisoblanadi. Ba'zi shunaqa bo'ladi. U kredit emas u, 0% bo'lsa. U yordam bo'ladi. Demak, joiz bersa. Unaqa kimnidir qaysidir xatosi uchun undan zakotni man qiladigan degan qoida yo'q. Zakotni berilaveradi. Ichgan odamga ham berilaveradi, faqat ichishiga emas. Musulmon bo'lsa bo'ldi. Balki o'shani berib ichishdan qutqarish mumkindir. O'ziga emas, ayoliga berib, bola-chaqalariga kiyim-kechak qildirib berish mumkindir. Mas kelmas yana olalim bo'lsa kreditga. Kredit bankadan kredit olib turib, mas kelmas mashina bir narsa markab olgan bo'lsa. Odamga kambag'al bo'lsa berilaveradi. Kambag'al degani puli nisobga yetmagan bo'lsa bo'ldi.
Mening yurgan mashinasi uni ehtiyoj moli hisoblanadi. Ehtiyoj mol. Agar biz odamlarni qilgan ishini oldin taftish qilib, keyin muomala qilamiz desak, hech kim bilan gaplasha olmaydi. Chunki sittit Alloh taoloni satr qilish sifati bor. O'sha satr qilish sifati bilan ko'p aybimizni bitib turadi. Agar bekitmasa nima bo'ladi? Aybimiz ko'p. Bunda ichki odam deysa bo'ladimi? Ichkiga emas lekin. Yo, masalan biz bir ichgan odamni kofir demaymiz-da. Men musulmonman desa beraveramiz. Lekin musulmonman demasa, men musulmon emasman desa unga bermaymiz lekin. Ha, musulmon bo'lmagan odamga musulmon muhtoj bo'lib turganda berib bo'lmaydi. Hozir shunaqa qilib chiqyapti-yu. O'zi masalan bu Xorazmdan juda katta insonlar chiqqan, katta davlatlarni qurgan, katta davlatlarni qurilishiga asos solgan odamlar chiqqan bu yerdan. Lekin shunaqangi ulug' insonlarning ichida boshqalari ham chiqar ekanda, mana oxirgi paytlarda anaqaga borib olgan ba'zi ateistlar bor. Ana Qudrat Bobojon, Shuhrat Bobojon degan Xorazmning odamlari, lekin Xorazmlik odamlar uni bizdan emas deydi. Ateist odamlar, LGBTni targ'ibot qilib yurgan odamlar. O'shunaqa odamlarga zakot berib bo'lmaydi. Ochiq oydin shunaqangi odamlarga zakot berib bo'lmaydi. Masalan, BBCda ishlaydigan, ozodlikda ishlaydigan odamlarga zakot berib bo'lmaydi. Xoin odamlar. Xoinga zakot berib bo'lmaydi. Siyosiylashtirib qo'yay, iqtisodni ham. Odam bilan gaplashib o'tirdik. Men dedi, namoz o'qimagan odamni dedi, musulmon deb hisoblamayman dedi. Dinsiz deb hisoblayman dedi. Dinimiz nima deb gapirdi. O endi uni shaxsiy fikrida. Namoz o'qimagan odam, gunoh qilgan odamni kofir deyishlik qiyin masalan. Chunki kufr masalasi insonning qalbidagi, ichidagi narsaga aloqadorda. Bizi mazhab ulamolari taqlidiy iymonni ham iymondan deb sanaydi. Taqlidiy iymon. Uni qo'yavering, namoz o'qimagan emas. Otam musulmon, men musulmon, shuning uchun musulmonman deyapti. Otam musulmon bo'lguncha men ham musulmonman deyapti. U endi la ilaha illalloh haqida, Muhammad Rasululloh haqida, Qur'on haqida, farishtalar haqida, qadar umuman ma'lumoti yo'q. Ota musulmon, men musulmonman deyapti. U iymon xavfli iymon. Oxir oqibatda egasini qutqaradimi yo'qmi? Bu noaniq. Lekin buni oxirigacha surishtirib borish imkoniyati yo'qligi uchun uni ham musulmon deyveramiz. U o'sha jaholat bilan aytib qo'ygan xatolarini biz aytamizki, tushuntirsak, qabul qilsa bo'ldi musulmon. Lekin bilib turib payg'ambarimizni inkor qilsa, bilib turib shunaqangi xiyonat, xoinliklarga qo'l ursa, musulmonlarga qarshi ig'vo qilsa, uni masalasi boshqa. Endi bu hozir ba'zi odamlar chiqqan. Ilgari qadimda birinchi bo'lib islom ummatini ichidan chiqqan toifa bor. Xavorij degan toifa, uni payg'ambar alayhissalotu vasallam ulardan bizni ogohlantirganlar. Ko'p ogohlantirganlar. Shunaqa odamlar chiqadi. Ushunaqa odamlar chiqsa, ularga qarshi jang qilinglar. Ularni Ot va Samudni qirgani singari qiringlar deganlar. Badbaxt odamlar bo'ladi ular. U chiqqan. Birinchi Hazrat Ali davrida chiqqan. Hazrat Ali radhiyallohu anhuga qilich ko'tarishgan. U kishini kofir deyishgan. U kishini bitta xato o'zlari tasavvurdagi xato bilan kofir deyishgan. Keyin o'sha toifani Alloh taolo aqlini olib qo'yadi. Tupoy bo'ladi, tushunmaydi gapga. Qoidani bilmaydi, mavzuni mohiyatini bilmaydi, tagiga e'tibor olmaydi. Alloh taolo birinchi ularni aqlini olib qo'yadi. Nimaga? Qur'oni Karimda juda ko'p o'rinlarda afala taqilun, aqlinglarni ishlatmaysizlarmi? Ya ulil albab, hoy aql egalari degan juda ko'p o'rinda. Afala yatadabbarunal Qur'an, Qur'onni tadabbur qilmaysizlarmi? Yoki yatadabbarunal Qur'an, tadabbur qilmaydilarmi? Aqllarini ishlatmaydilarmi? Ana shu toifa aqli ishlamaydi. Hozir ham o'shalarning toifasi bor-da. Ajoyib hodisalar. Bittasi bilan suhbatda telefonda gaplashyapti. Gaplashib turgan gapini eshitsangiz, mutlaqo o'sha odamni qarshisiga dalil bo'lib turibdi. O'ziga mutlaqo zarariga dalil bo'lib turibdi. U post qilib qo'yyapti meni foydamga deb. Aqlni olib qo'ysa shunaqa bo'ladi. Bittasi telefon qilyapti, Abraham Moshe degani bor.
Abu Solih degan bolaga telefon qildi. Telefon qilib aytibdiki, falonchini deyapti, qamalib ketdi. Nimaga uni deyapti? Siz yomonlab post qo'ydingiz deyapti. Desa, uni oldin gaplarini eshitmagansiz-ku deyapti. Meni so'pka, haromi degan. Nimaga endi uni deyapti? Ani Galiboylarni advokati bor. Marozovmi degan? Kim edi oti? Kim? Marozov. Boshqachalar emasmi? O'rusmi? O'rus. Galiboylarni advokati. O'sha haligi Fozilxo'ja degan ham advokat bo'lgan. Shuni yozgan ekan. Nimaga unaqa deyapsiz? U ham u advokat uni himoya qilaveradi deyapdi. Siz aytayaptiki, yo, agar men musulmon bo'lsam, Galiboyi advokat kelib menga advokat bo'laman desa, yo'qol ketman, sen advokat bo'l kerak emasdan deb aytamanmi? Desa, qarang, gap qarang. O'zbekistonda 31 yilligini munosabati bilan prezident anaqa berdi, mukofot berdi. Shu mukofotlardan bittasini menga berdi. Abror Muxtor Aliyga mukofot berdi, deyapti. Ha. O'sha Marozovga ham mukofot berdi. Endi ikkalasi ham bir xil bo'lib qoldimi, deyapti. Kallani qarang. Desa u bola aytayaptiki, menga qara, Marozov ham deyapti, banan yeydi, Abror aka ham banan yeydi. Hozir ikkalasi Galiboy bo'lib qoladimi, deyapti. U ham buxonka sotib oldi, bu ham buxonka sotib oldi. U ham Toshkentda yashayapti, bu ham Toshkentda yashayapti. Mezoning to'g'ri kelmaydi desa, yo'q deyapti, mana shu meniki to'g'ri keladi. Shuni post qilib qo'yibdi, meni gapim to'g'ri deb. Bu umuman unga qarshisiga hujjat bo'lib turibdi. Bittan nimani misol keltiryapman, ularning nomi, kimligi muhim emasda. O'sha namoz o'qimaganini kofir deydigan, o'zidan boshqani hammani musulmon emas deydigan odamlarni juda ko'pchiligida aql to'g'ri ishlamaydi. Biz naqlga ergashamiz deydi-yu, naqlni ham to'g'ri tasavvur qilmaydi. Nimaligi haqida matnning ma'nosi nimaligini tushunmaydi. Bir odamni kofir deyish juda ham xavfli. Juda ham. Ibn Nujaym aytgan, Misriy Hanafi mazhabida bo'lgan katta allomalardan. Men ta'vili ehtimoli bor ixtiloflarni birortasiga kufr hukmini bermayman degan. Qo'rqaman degan. Chunki bilmaymanki ta'vili bo'lishi mumkin. Masalan, Shukrullo domlani. Ha? Shukrullo domla aytdiki, nima dedi? Subhanallohga go'sh bermaydi dedi. Ha? Qur'on o'qigiz, hamma Qur'on o'qiydigan bo'lsa gado bo'lamiz dedi. Ha? Shu gapi zohiran qarasangiz kufrga o'xshayapti. Lekin ta'vil qilsa bo'ladimi? O'zidan so'rasangiz nima deydi? O'zidan so'rasangiz. Aytadiki, men Qur'on o'qishga qarshi emasman. Subhanallohga qarshi emasman. Lekin shuni bahona qilib turib tibbiyotni o'qimaslik, men Qur'on o'qiyapman-ku deb boshqa fanlarni o'qimaslik bizni jamiyatni orqaga tortadi. To'g'ri aytyapti o'zi. Ta'vili gap to'g'ri gap. Biroz qo'pol gapirib yuboribman deb o'zi ham chiqib aytyapti. Lekin ta'vil qilsa bo'ladigan gapni hukm qilmaslik kerak. Chunki Hazrat Umardan sahih rivoyat bor. U kishi aytganlarki, idroul hudud bi shubuhat deganlar. Shubhali bo'lgan gaplarga had joriy qilmanglar. Jazo bermanglar. Jazo qo'llamanglar. Bir odamni kofir deyish jazo bu. Bu ehtimoli boshqa gap bo'lishi mumkin uni. O'zidan so'rash kerak hali. Ibn Sinoni kofir deyishgan. Ibn Sino nima degan? Agar men kofir bo'lsam, dunyoda musulmon yo'q ekan degan. Bir dona musulmon bo'lsa, o'sha menman degan o'zi. Ha, gaplarining ehtimoli bor. Bu ma'noga ham tortishi mumkin, o'maga ham tortishi mumkin. Namoz o'qimagan odamni nima uchun o'qimayotganligini tekshirish kerak. Laboratoriyada. Oddiy ko'chadagi odam tekshira olmaydi uni. Lupada tekshirish kerak. Unda ham ko'rib bo'lmaydi. O'shuning uchun nima deyiladi? Musulmonman deyapti, musulmonman deyir, aytiladi. Lekin namoz farz emas. Namoz bekor narsa. Eskilik desin, kofir bo'ladi. Namoz o'qiyotgan bo'lsa. Masalan, aroq ichyapti bir kishi. Endi aroq harom-u. Men shu baloga mubtalo bo'lib qoldim, tavba qilaman desa musulmon shu odam. Bir odam aroq ichmayapti-yu, ya aroq halol desa kofir bo'ladi. Chunki unda e'tiqod masalasi bor. Amaldan ichkaridagi qalbiy e'tiqod bor. O'shaning uchun bu sal xavfliroq masala. O'shaqa degan odamlarga yo nasihat qilish kerak yoki uzoqlashish kerak. Chunki ularni haligi aqlidan Alloh taolo urib qo'ygan joyi bor. Qurbonlik soyladik-ku, masalan. Shu
Şuaklayanın öğünde buradan namaz okuduğum bana, şimdi kağıtları okumayın, içinde içeri gelir ama balatına. Cide öğünde içeri adam olsa, şöyle benimle kubarlıktan da bunu akılmadım. Şimdi o fatva sıfatı da karasa buladı onu. Lakin, caiz. Fatva sıfatı da mesela başka adam muhtaç bulup durdu. Unga bersangiz uni olib turib ichish ehtimoli bor. Unni bermaganingiz afzal. Lekin mol, mulk, shunga o'xshagan narsalarning tasarrufida siz sizga muhtoj bo'lib turgan odamga da'vat qilish fursatingiz bo'lsa, o'sha da'vat uchun foydalansangiz bo'ladi. Chunki Qur'onda muallafatu qulub uchun insonlarning qalbini ulfat qilish uchun zakotdan berish joiz degan ma'noda. U kofir bo'lsa ham o içkenini koyun. Ana kafir. Lekin Müslümançılıkka mail olup durdu. Müslümançılığın organı kızıkıp durdu. Onunla zakattan verseyiz biraz mehrini kazanırız. Uçuna kapayıp da zakat verse bu adam. O vaziyette kariyerden halet. Şimdi alayım. Hiç mi olsun? Qur'oni Karimda Lut alayhi salatu va salomning qavmiga Lutni xitobi bor. Ata'tunar rijala shahwatan min dunin nisa. Ata'tunar rijala min dunin nisa shahwatan min dunin nisa. Ayollarga emas, erkaklarga borasizlarmi? Bu ishni sizlardan oldin hech kim qilmagan edi-ku, deydi. Payg'ambarning gapi bu. Lut qavmidan oldin bu ishni hech kim qilmaganmi? Demak u nasldan naslga o'tadigan narsa emas. Bo'lmasa u tepadan bo'lish kerak edi. Bu nimadan iborat? Bu faqat va faqat kayf saponi orqasidan quvishdan iborat. Noto'g'ri hayot tarzidan iborat. Allohdan qo'rqmaslik kayf saponi oxiriga yetib boraman deyishning oqibati bu. Chuqurga tushish bu. Masalan, ichib kayf qilganlar borib-borib chekibga o'tadi, hidlashga o'tadi, ukolga o'tadi. Hamma narsasi bor buni hozir. Oxiriga yetib borib bo'lmayapti. Ana shu narsani quvib turib, hech bir narsadan kayf qilmay qo'yadi. Keyin buni ham bir ko'ray deydi-da. Bu o'sha harom xarish yashashning oqibati xolos. Endi o'zini oqlash uchun nima deydi? Meni qalbim pok deb qo'yadi. Qalbingni pokligi hayotda ko'rinish kerak-da. Kecha ko'rdim BBC'ni, men bugun qo'ydim. BBC o'zbek xizmati Qatardagi futbol anaqasi bo'yicha g'ami tashvishi LGBT. Yuzini bijir-bijir qilib qo'yib bitta bolani gapini olyapti. Men LGBT man deyapti. U Qatardagi futbolda bizga qarshi anaqa bo'ladi. Biz o'zimiz xavfdamiz deyapti. Yevropadan bitta qizni olyapti. Men deydi shuning tarafdoriman. BBC o'zbek Qatardagi futbol bir chekkada qolib ketib LGBTlarni himoya qilib yuribdi. Butun boshli kompaniya buni harakatida. Butun boshli kompaniya. O'zlarini, shu kompaniyani yuritayotgan odamlar o'zlarini ichida qattiq taqiqlaydi buni. Boshqalar shunaqa bo'lish kerak. Masalan, ikkita erkak nikohlansa, bitta hayotda yashasa, hech kim indamasa, ulardan jamiyat uchun umuman meros qolmaydi. Zimbabveda ikkitasini qo'lga olib qamab qo'yishgan ekan. Ikkita erkakni qamab qo'ydik, nima qilaylik desa, farzand ko'rsa qo'yib yuborarsizlar degan ekan. Ko'rmaydiki ular. Maqsad shunaqa millatni qirish, yo'qotib yuborish. Qirilib ketsa, hamma shunaqa bo'lib ketsa, hamma joyga atalib shuni targ'ib qilishadi. Qirilib yo'q bo'lib ketsa, o'sha 6 milliard sistemasi bor. 6 milliard dunyoda qolsa, qolgan 7-8 milliard bo'ldik. 7 milliard odam yo'q bo'lib ketsa, ularning narsasi. Bu xatarli harakat. Juda ham xatarli harakat. Buni siyosiy qo'llovi bor. Hech qanaqangi insonparvarlik jihati yo'q. Inson sof tabiat buni qabul qilmaydi. Sof tabiat qabul qilmaydi. Bu kasallik man deyish bahona.
o'g'rilarning gapiga o'xshaydi. Endi Xudoda qadarda bordi, endi o'g'irlik qildim deydi. Yo'q. Sen tanlading, Alloh yaratib berdi. Tanlaganiga javob berasan. Alloh taolo odil degan sifati bor. Alloh taoloni biz bilgan, payg'ambar alayhi salatu vasallam sanab bergan 99 ta asmoi husno sifati bor. O'sha sifatlarni o'rganib chiqsangiz, hamma sifatlar bilan mukammal sifatlangan zotda shu sifatlarning ichida bittasi odil zot, adil sifati bor. Qachon adolatli bo'ladi desa, har bitta narsaga adolat bilan yondoshganda adolatli bo'ladi. O'sha adolat sifatiga kiradi, siz nimani xohlasangiz, o'shani sizga yo'lingizni ochib berishlikka adolat. Siz dunyo qonunlariga amal qilib, harakat qilsangiz, sizni yo'lingizni ochib berish kerak adolatli zot. Siz mu'minmisiz, musulmonmisiz, kofirmi, kofir, munofiqmi, harakat ochaveradi. Ochib beraveradi. Sabablarni topyapti-da chunki. Alloh taolo sabablarni aytib qo'ydi, qidir dedi, izla dedi, men ochib beraveraman dedi. O'g'ri harakat qilsa, u ham Alloh deb harakat qilishini qiladi. Uni ham bir qo'lga tushmaydi, ikki qo'lga tushmaydi. Alloh taolo kechirib turadi. U ham ana elga bitay ham. Harakat qilguncha yo'lni ochmaydi deyapti, lekin javob beradi, undan rozi emas. Uni yaxshi ko'rmaydi, undan qaytarib qo'ygan. Ko'pchilik Allohni yaxshi tanimaydi. Allohni odamga o'xshatadi odamlar. Alloh odam emas. Alloh taolo butun borliqni yaratgan zot, qonunlarga bo'ysunmaydi. Butun qonunlarni o'zi qo'ygan zot. Bu xohladi, xohladi, ol qaytargan bunda. Buni to'g'ri dedi. O'zi ham bilardi. Bu odamni o'sha odamni o'zi. Lekin harakat qildimi? Jazosi bor. Masalan, Xorit bilan Morut degan ikkita farishta yerga tushgan. Sulaymon alayhissalom davrida. Sulaymon alayhissalom davrlarida jinlar insonlarga hujum qilgan. Bunaqa shunaqa fursat bo'lgan. O'sha vaziyatda jinlarga qarshi Alloh taolo Sulaymon alayhissalomga uzuk beradi. O'sha uzugini hikmati bilan jin, shaytonlar Sulaymon alayhissalomga bo'ysunardi. Shaytonni bog'lab qo'ygandilar hattoki. Keyin ularga qarshi o'sha payg'ambarlik risolati bilan ularga ham da'vat qildilar. Ularni ham ishlatganlarida atrofida yurgan ba'zi odamlar Sulaymonga qarshi yurishdi. Ya bu sehr qilyapti. Jinlarning ustidan sehr ish qilyapti, undan-mundan degan. Shunda Alloh taolo sehr bilan mu'jizani, sehr bilan sehrgarga berilgan qobiliyat bilan payg'ambarga berilgan mu'jizani farqini ko'rsatish uchun osmondan ikkita farishtani tushirgan. Xorut va Morut. Ular tushib sehrni nimaligini ko'rsatgan. Mana bu sehr, buni qilsa bo'ladi, o'rgansa bo'ladi, xohlasang o'rgataman degan. Lekin fala takfur degan. O'rganaman degan odamga o'rganma demagan, kofir bo'lma degan, kufr keltirma degan. Sehr bilan shug'ullanish kufr keltiradi. Xohlasang sehr bilan shug'ullanib jinlarni chaqirib boylab olib, mana tasavvur qilish mumkin, lekin buni oqibati kufr. Harakat qilgan odam qiladi. Lekin javob beradi dunyoda ham oxiratda ham. Dunyoda jinni bo'ladi, oxiratda jahannamga ketadi. U bilan shug'ullansangiz beraveradi, chunki qonun shuni, qonuniyati shunaqa. Zino qilsa ham farzand tug'iladi-yu. Zino qildi bu, farzand ne'mat edi. Zino qilganga farzand bermayman demaydi Alloh taolo. Nimaga? Odil zot. Beraveradi, lekin zino qilgan javob beradi. Zinodan tug'ilgan bola javob bermaydi. Uni aybi yo'q. Qadarda Alloh taolo uni dunyoga kelishini xohladi, kelaveradi. Lekin zino qilganligi uchun odam javob beradi. O'g'irlik qildi, mana qala aytib qoladi. Zolim zulm qilib birovlarning pulini olib mazza qilib yashab yuribdi dedi. O, mazza qilib yashab qancha yashaydi? Qancha yashaydi? 100 yilga bormayapti odam. 80 ming dollarlik suv bor. 1 litr suv. 80 ming dollar turadi. 80 ming dollar. Bitta uchastka beradi. 1 litr suv. Shuni ichib yashaydigan odamlar bor. Bechoralar ular ham yuzga kirmayapti. Umr o'sha umr. Lekin qilgan ishingizga, tanlovingizga javob berasiz. Erkak bo'lib tug'ilishimiz qadar erkak bo'lib yashab qolishimiz qaror, bizning qarorimiz. Sog'lom tana bilan tug'ilish qadar uni kasal qilish qarorimiz biz. Uni saqlab qolish bizning qarorimiz.
kim bilan nikohlanishimiz qadar uni yaxshi oila qilib ushlab ketish qarorimiz bizning qarorimiz. Qaysi millatda tug'ilishimiz qadar o'sha millatni yorug' yuzli insoni bo'lish bizning qarorimiz. Qarorlardan so'ralamiz, qadardan emas. Sog'lom tug'ilganmiz, tug'ilgan bola galboy bo'lmaydi. Keyin tanlov qiladi, qaror qiladi shu. O'sha qaroriga javob beradi. Bizni aldamasin uni. Biz aldanadigan ahmoq emasmiz. Xo'p. Sehrakından bir anıza kütberdeyiz. Köp adam sen mesela kalbı kalsa kalbinle bak dedi. Mesela ruh yazı var. O sana bir sürüler bir tip isteyiz. Rukiye uzu bor narsa. Ko'p gapirdik, bu narsa ko'payib ketdi da men ko'payganligini illatini aytdim. Rukiye, sihr, dam solish, kasb bo'lib, odamlar buni alohida ofislarni qilib olib, odamlarni shu yerga chaqirib shunaqangi ish qilishligi qachon rivojlanadi desa, tibbiyot o'lgan jamiyatda. Chunki odamlar tibbiyot, tibbiy madaniyati yo'q, borib tibbiy sohada mutaxassisga uchramaydi, nima qiladi? Chiqmagan jondan umid arzonroq bitadi, borib dam soldiradi. Dam solishning eng afzali bor dam solish. O'zingizga o'zingiz dam solishingiz. Payg'ambar alayhissalom o'zlariga dam solardilar. Ixlos surasi, Falaq, Nos surasini o'qib, qo'llariga suflab, shu nafaslari tekkan qo'llari bilan yuzlari, badanlari, qo'llari yetgan joygacha silardilar. Bor. Boshqa kimlagadir dam solganlari bor. Sahobalarni dam solib qilganlari bor. Bor bu. Lekin kasal bo'lgan odamga payg'ambar alayhissalom borib o tuyaning suti bilan bavlidan tayyorlangan doridan ichlaring deb buyurganlar. Dam solib tuzatib qo'ymaganlar. Kasal bo'lgan odamlarni Uhudda kasal bo'lib yaralangan odamlarni davolaganlar. Davolashlikni, bog'lashlikni, uni perevaska qilishlikni buyurganlar. Dam solishmas. Bizga Rasulullohning amallari sunnat hisoblanadi. Biz tibbiyotni o'qishimiz kerak. Hadislari bor. Likulli da'in dawa'un deganlar. Har qanday kasallikka davo bor. Illa haram deganlar, qarilikning davosi yo'q, yoki o'limning davosi yo'q. Bu hadis nimani bildiradi? Ilohiy ta'limotni qaray. Hozir eng rivojlangan tibbiyot nima deyapti? Rakni davosi yo'q deyapti, to'g'rimi? Eng rivojlangan tibbiyot aytayapti. Rakni davosi yo'q deyapti. Yoki spitning davosi yo'q deyapti. To'g'rimi? Rasululloh aytayaptilar, hamma kasallikning davosi bor. Demak, tabib qobiliyati bor odam aytishi kerakki, Rasulullohga iymon keltirganman men. Rasululloh yolg'on gapirishi mumkin emas. Demak, rakni davosi bor deb harakat qilgan Ibn Sino. Birinchi bo'lib qon aylanishligini Ibn Sino kashf qilgan. Qon aylanish sistemasini. Nima u desa, masalan, oyog'ingizdan qon olib bo'yningizdan quyadi, qon aylantiradi. O'sha qanaqadir vitaminni qo'shib aylantiradi qonni. Hijoma masalan. Yo, boshqacha bu tibbiyot uslubi. Hijoma ham shuni turga kiradi. Qon aylantirish qanaqadir uslubi bor, buni shu Ibn Sino qilgan. Arablarda bir ajoyib bir latoifni aytibdi-da, yozibdi bir joyda. Insonlarning qon aylanishlik sistemasini topgan, shuni quyish masalasini o'ylab topgan birinchi musulmonlarning ajdodlari, lekin uni avlodlari eng ko'p qon to'kiyapti, deyapti. Sifrni, nolni. Nolni fanga kirgizgan Xorazmiy. Abu Musa Xorazmiy. Musulmonlarning ajdodlari nolni fanga kirgizdi, uni avlodlari o'sha nolda o'tirib talayapti, deydi. Ajoyib latoif qarang, haqiqatda noldan ko'tarilaveryapmiz. U bizni ajdodlar buni topib, biz o'shanda ichida o'tirishimiz uchun qilgani yo'q uni. Sehr, dam solish bu tibbiyotni mutlaqini ifoda qilmaydi.
sehr bo'lishi mumkin, har xil holat bo'lishi mumkin. Lekin tibbiyot siz u bilan shug'ullanish to'g'ri emas. Kim dam solishlik bilan, ruqiyya bilan shug'ullanib kasb qilib olgan bo'lsa, uni oldiga borib dam soldirish joiz emas. Nimaga? Chunki u kasb qilib olgan. Kasb qilganligi uchun ixlos bilan dam sola olmaydi. Qo'lingizga qarab turadi, qancha berarkin deydi yoki oldindan pul aytadi. Pulga dam solgan odamni dam ta'sir qilmaydi. Chunki dam solishlik ibodat. Qur'on o'qib dam soladimi? Ibodat u. Ibodatga pul olib bo'lmaydi. 2 rakat namoz o'qigandan keyin imomdan pul so'rashga haqqim yo'q endi. Imomga pul so'rasam, 50 ming pul bering, nimaga 2 rakat o'qidim? Peshinda 4 rakat bo'ldi, 100 ming berasiz desam. U namozni qanaqa namoz? Pulga o'qilyapti namoz. Ixtilof bor. Sehr bor, hali aytdik biz. U kufri amal u. Ta'sir qilish qilmasligi Allohning izni bilangina ta'sir qiladi. Iymoningiz mustahkam bo'lsa, u jinlar u yerda tursin, o katta shayton bor, qochadi sizdan. Bir marta ozon ayting, uyingizda bir marta ozon ayting, shayton yel chiqarib qochadi degan hadis bor. Yel chiqarib qochadi. Ozon ovozi to'xtashi bilan qaytib keladi. Ozon aytsangiz qochadi. Undan uzoq yuraverish kerak. Undan ko'ra o'sha sohani aytdim men zakotda. Tabiblarga pul tikishimiz kerak. Tabiblarni rivojlantirmaganimizcha sehr haqidagi savol tugamaydi. Jin kirib qolsa qanaqa bo'ladi? Jin kirmaydi. Yo'q, kirib qolsa. Kirmaydi. Yo, sizga shunaqa ko'ringan. Jinni ko'rmagansizki? Kirmaydi, sizga gapirib turibdi. U gapirgan odam o'zi. Uni anaqa deyiladi. Ruhiy holatda u. Ha, ruhiy holat. Psixiski ruhiy holat u. Ruhiy holat. Jin kirdi, men jin gapiryapti dedi. Imom Shofiy aytganlar. Kim jin bilan gaplashyapman desa guvohlik qabul emas. Qabul bo'lmaydi. Endi shunaqa bo'laveradi, u istidroj bo'lishi mumkin. Keyin qiziqligi faqat musulmonlarning boshiga tashmish. Kofirga kirmaydi. Bir Ivanga jin kirganini ko'rganim yo'q men hali. Öldürsün çünkü. Yalan ya. Cemiyette işansızlık tuhumlarını ekedi bile. İşansızlık, şu falancı deydi, pistancı deydi, falancı da benim gümanım var deydi. O işansızlık puturiyet kazadı. Ben bunu yapını köp yapırdım. Aslında cin kirdi, cinli çıkarış gereği degen sisteme cherkovda boshlagan. Salpchilar bor, u katolik cherkovi. Papa boshlagan bu ishni. Inkvizatorlar bo'lgan. Ha, inkvizatorlar. Qachon bo'lgan ular? 1180-yillarda chiqqan bular. 1180-yillarda. 1850-yilgacha davom etgan inkvizatorlar. Yevropaga borgan odam, Ispaniyaga borgan odamlarga aytinglar, kirishsin. Ularni shunaqangi joylari bor, odamni qiynash uchun apparat ishlab chiqarishgan. Franz Kafkani qiynoq mashinasi degan asari bor. Kim o'qigan? Bir odamni qiynab o'ldirish, qiynab azoblash, tez o'lib qolmaslik kerak-da. Ko'proq qiynalish kerak. Chunki ko'proq qiynalsa ichidagi jin chiqib ketadi deyishgan. Tushundingizmi? Shunaqa qilib qiynab o'ldirishgan. Siyosatga qarshi, siyosatga yoqmagan odamlarni. Senga jin kiribdi. Senga yaxshilik qilamiz. Senga jin kiribdi degan gapni bo'yniga yuklashgandan keyin odam qutulmagan, o'lib ham qutulmagan. Bu sistema o'ldi Yevropada, cherkov uxladi. Endi o'shani sekin bizga tiqishyapti. Musulmon shayxida yo'q unaqa narsa. Musulmonlar jin kirdi, sehr bo'ldi bilan yurmaydi. Bir tush ko'payib ketdi. Ko'chada faqat tush ta'birlari kitobi sotiladi. Faqat nimaga? Hamma tush ko'radi. Islom ummati uxlab yotgan ummat emas, uyg'onish kerak. Shukr o'ylmaslik kerak. Real hayotga yurish kerak. Biz mana shu narsani o'rgatishimiz kerak. U narsalarni kim targ'ib qilib yurgan bo'lsa, ummatni oyog'iga osilib olib, orqaga tortayapti. Qani, bismillah. Suhbat tugatamiz bo'lmasa, assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.